Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun 13-aprel 204 kvadrat bo'lib qoldi. Vassa berdik, o'sha YouTube'ga qo'ygan vassamiz mana. Ichi to'la murlatida buni. O'sha ko'rsatganim. Narxi 15 ming so'mdan bo'ldi. Hozir boshidan oxirigacha yuklayotgan jarayonni ko'rib borasizlar. Xudo xolasa videoga like bosib turinglar. Sizlarga ham zo'rdan qilib berib turamiz. Narxi 15 mingdan bo'ldi. Quvasoyga o'zlari yo'l kira qilib olishyapti mana. Persepga yuklab beramiz xudo xolasa hozir. Bundan tashqari to'sinlarimiz bor. Burus 7 ga 13, 7 ga 15, 4 to'sin, 4.5 to'sin, 6 metrli to'sinlar juda baquvvat narsalar edi. 6 sarrob, strapila, reka. Vassalamda arzonlarigacha bor, oralari zich. Vassa 7 mingdan tortib 16 minggacha bor. Qo'llardagi vassani ko'ringlar, mana hammasi murlab taxtalar edi. Ichida ularlari bor, ularlari. Tortsalang bu hozir 200 kvadratda, joylari 250 ekan. Oldin olib ketib yurishgan ekan. Biz 250 ketkazaman dedilar, olgan akalarimiz debdi. Mana Quvasoyga olib ketishyapti. Shopirimiz Lubi o'zi har doimgidek chiroyli qilib olib borib beradilar. Mana. Hammasi mana shu 4 metrli 4 ga 12 taxtalar edi ko'pi. Bir chiroyli vassa edi butun. Keyin murla taxtalarimiz bor. Murla taxtalarning narxi 40 ming so'mdan. 4 ga 12. Xo'p, 7 ga 13 burus. Buruslarimiz 80 mingdan, 7 ga 15 larimiz 110 ming so'mdan. Keyin chorqira strapilalar bor. 4 ga 12. Mana baquvvatligi. Narxi 50 ming so'mdan. Vassamizni arzonlari ham bor. Qo'za archilgan 7 mingdan tortib 15-16 minggacha vassalar bor. Bemalol kelaverasiz. Telefon nomerlarini chiqarib berganman. Telefon qilib YouTube'dan keldim deganlarga mana shunaqa zo'rini qilib berib turamiz. Obuna bo'lishni unutmanglar. Hamma jiyanlar bugun ordiq qilib, meni ko'rgani kelishdi. Havason bilan billa. Qalaysizlar? Havason bilan billa. Zo'r. Vassalarda arzoni bordi. Vassalarda arzoni bor. Mana vassalar Quvasoyga vassa beruvdik. Jiyanlar savdoga bilib olib tezda marojnga chiqishibdi. Mana shuncha jiyanga marojna olib berishdan aytdi yana. O'tirib yeyishgani yaxshiroq-da. To'ppa-to'g'ri. Ha, to'ppa-to'g'ri. Hali kechqurun hali marojnga boramiz hammamiz, bo'ptimi? Ha. Bo'pti. Haqqini o'zingiz to'lang. Ha, o'zim berayman sizlarga. Xo'p, xo'p. Ne qilasizlar bolalar? Kelaverasizlar, mana yosh sotuvchilar. 7 ga 13 buruslar. Zo'rlari bor-a? Zo'r. Narxlar 100% arzon. Narxlar 100% arzon. Kelaveringlar. Vassalar yuklanyapti mana. Vassamizga ham yuklab bo'laydi deyman, mana xudo xolasa yana bir qatordan keyin 200 kvadrat, 204 kvadrat vassa yuklab bo'linadi. Mana xudo xolasa vassalarimizni yuklab berdik. Vassalar holat zo'r edi. Sizlar ham telefon qilib kelinglar, sizlarga mana shunaqa eng zo'r vassalar qilib berib turaylik. Keyin to'sinlarimiz ham bor, aytyapman har doim. Sasna strapila rekalarimizgacha bor. Kelaverasizlar xudo xolasa. Xo'p, rozi bo'lasizlar. Xo'p.